Xullas, bugun Andijondamiz, Bo'taqara qishlog'idamiz va aynan mana shu Bo'taqara qishlog'i juda ham rivojlanib ketibdi. Nimaga desangiz, mebelchilar uchun xizmat ko'rsatish maydoniga aylanibdi. Shundaymi, Azizbek aka? Assalomu alaykum. Aka. Tanishinglar, Azizbek aka aynan mana shu korxonani ish boshqaruvchilari, ya'ni brigadirlari. Shu haqida, korxona haqida qisqaroq tushuntirib bersangiz, nima uskunalar bor, nima yo'nalishda faoliyat olib borasizlar? Hop, biz asosiy yo'nalishimiz услуга yo'nalish bo'yicha ishlaymiz. Bu Homag stanoklarda aralab beramiz. Bu yerda kichkina antidor aralarimiz bor, ikkita коробочный apparatlarimiz bor. Asosiy ishimiz услуга bilan bo'ladi. Kuniga bitta savol, mana shu пильный центр da bittasida nechta list kesyapsizlar o'rtacha? Hop, o'rtacha 80 ta 100 taga kesollaymiz. 80 ta 100 ta. Qo'l arrasi Altendorfdachi? Altendorfda ham 60 70 ta kesollaymiz kuniga. Кромка necha metr yopishtiryapsiz? Hop, кромочный stanoklarimiz 1000 metrdan 1500 metrgacha, ko'payib kelsa 2000 metrgacha bosib bera oladi har bir stanogimiz. Bazis xizmatlari ham bor, a? Bazis xizmatlarimiz bor. Xudo xohlasa, bazislarimiz bir oydan beri ishga tushdi. Bazislarimiz bor, bu yer teshik hamma yoq chiqarib beryapmiz. Sizlar korxonalari joylashuv jihatidan shaharda emas, ancha chekkaroqda. Ancha chekkaroqda. Lekin shunda ham mijoz bor. O'ta ko'p mijozimiz. O'zlari topib kelyapti. O'zlari topib keladi, shu mahallani o'zi. Zo'r, endi maqsadlar nima? Nima qilmoqchisizlar endi yaqin yillarda? Yaqin yillarda, Xudo xohlasa, endi shu o'zimiz ishlab chiqarib, sotuvni yo'lga qo'ymoqchimiz, Xudo xohlasa. Ha, mana пересадочный stanoklarimiz keldi. Endi inshaalloh yana qanaqadir yangi stanoklar qo'shilsa, qo'yamiz ularni ham.